Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda biz sizlarga bodom yog'ining foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Achchiq bodom yog'i sepkil va nuqtali qon talash izlariga surtilsa yo'qoladi. Oftobda qorayishga surtilsa foyda qiladi. Yuzdagi ajinlarni yozib yuboradi. Ildizi qaynatmasi sepkilga surtilsa davo qiladi. Shirin bodomga baravar shakar qo'shib tuyib 3 mahal yeyilsa 50 grammdan 25 kun semirtiradi. Achchig'ining yog'i sharob bilan qo'shib ishlatilsa, eshak yemini tuzatadi. Achchig'i quloq og'rig'i va g'ovillashga foyda qiladi. Achchiq bodom yog'iga sharbat qo'shib boshga surtilsa, hol shirinchalar va kepaklashga foyda qiladi. Achchig'i yugurdak yaralarga, temir arkiga, uchqa, sirka va uzum sharbati bilan qo'shib surtilsa foyda qiladi. Ko'zga yog'i surtilsa, ko'rish quvvati ortadi. Achchiq bodom yog'i yoki o'zi yo'tal, astma, cho'zma yo'tal va sariq kasalliklarda 3 mahal 1 choy qoshiqdan ichilsa foyda qiladi. Tuyulgan mag'izi 3 mahal 1 osh qoshiqdan kabilansa qon tuflashiga foyda qiladi. Achchiq bodom yog'ini 3 mahal 1 choy qoshiqdan ichilsa jigar va taloq tiqilmalarini, tomir uchidagi tiqilmalarni ochadi. Achchiq bodom yog'i buyrak va qovoqdagi tiqilmalarni ochadi, toshlarni maydalaydi. Buyrak va bachadon og'rig'iga, shishlar, bachadon qattiqligi, bola bo'g'ilishiga va siyishda qiynalishga 3 mahal 1 osh qoshiqdan ichilsa foyda qiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.